Do'stlar, yaxshimisizlar? Mana ximchiskamiz tayyor bo'ldi. Salonlar ashkalar. Parlargacha qoplab, rul chexollarigacha tayyorlab bo'lgan. Chotki akalar. Gilamlargacha yuvib, evakuirlarni o'qib qo'ygan. Toza aka, pataroylarigacha tayyorlab berdik. Mana aka. Чисто aka. Mana akalar, kimga chizka xizmatlar kerak bo'lsa, Avtochiroy 150 ga aloqa chiqarasizlar. Tanishlarga borib qo'yasizlar akalar. Chiroylab chizka qilib beramiz. Like bosib qo'yasizlar, jo'natib qo'yasizlar.